Assalomu alaykum, Muhiddin aka, tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bugun 30 sentyabr, aka. Mana ertalabda gaplashdik. Bu o'zimizni dehqonchilik, terak. Aka, endi haligi bu yo'l yo'lakay olib chiqib ketyapmanda, yaqinlashib keluvdim bu yoqqa. Xo'p, mana 2 yasharli teraklarimiz, aka, 100 mingta atrofida bor qiziqqanlarga bu. O'sha mana kelavergin mana ichkariga. Bo'ylari, aka, tanalari umuman haligi gardi yo'q. So'raganlar bo'lsa, mana bo'yi 3 metr atrofida, 3 metr atrofida bo'ladi. 3 metrdan ham baland, 3-4 metr chiqadi. Mana shu terak ko'chatlarimizni mana bu tomonlarni ko'rsating mana. Mana. O'zimizni dehqonchilik, muhim aka. Bundan tashqari hozir yana dehqonchiliklar tashlaymiz, aka. Nima zarur bo'lsa, nima so'raganlar bo'lsa, aytilaversin. Xo'p, bu terak o'zimizdan. Ko'k terak, hali Kaliforniya teragi emas, yashikka ishlatiladigan, uylar uchun ishlatiladigan teraklar bular, aka. Mana yo'g'onliklarini mana ko'rsangiz, mana aka, yo'g'onliklari bashmanlardan yuqori, mana tepalarini ham ko'rsatinglar. Mana. Tepalari ham juda zo'r bo'lgan. Mana shu holatda uzoqroqdan olsa yaxshi ko'rinadi mana. Aka, teraklarni bo'y basti. Meni o'zim bo'yim 177, 178. Mana bu terakni hisobini olib olaveringlar. Bundan keyin yana hozir qolgan videolar tashlab boraman. Atirgul bor, archa, undan tashqari mevali va manzarali ekan chinor, lola daraxti, hammasini hozir videolarini tashlayman bundan keyin. Salomat bo'ling, hozircha shuni kifoya.